Xo'sh, nima bezovta qilyapsizlarni? Qarang, bizlarning ikkita bolamiz bor. Biz doim xavotir olamizda ulardan. Shamollaydimi, yiqilib tushadimi? Qo'rqib yuramiz, nervishit qilamiz. Ha, yo'q, xavotir olmanglar, tushunarli. Yosh ota-onalarda bo'ladi shunaqa narsa. Hozir mana ko'zlaringizni yuming. Siz ham ko'zingizni yuming. Tasavvur qiling. Sohil bo'yi, yengil shabada va dengiz. Dengiz? Ey Maftun, qara, ehtiyot bo'l, bolalar suvga kirib ketmasin, cho'kib ketib qolmasin. Sharcha parcha bog'lab qo'y, odamlar orasida qidirib yurmaylik. Hozir mana shuni dasturxon joyib yuboring, bitta o'qib qo'y. Bu shu dasturxoningni birinchi bularga qarash kerak. To'xtanglar, mana dib. Bolalar yo'q. Yo'q? Qanday yo'q? Men senga aytdim, qara, suvga kirib ketdim endi. Qaydan bilasiz? Mana dasturxon yo'q, qarasiz, yo'qmaydimi? Qarasizmi? Men qara, ko'zlar ochilib, jim, ko'z ochamiz, men qara. Bolalarni O'zbekistonga qoldirib ketgansiz. Ota-onangiz gami, buvisi, bobosi bilan qolgan. Qaytadan ko'zlaringizni yuming. Sohil bo'yi, dengiz, kokos pishgan va siz ekaningiz yolg'iz. Maxtun? Onamga telefon qilgan, bolalar yaxshi o'tiribdimi? Hozir mana shu chemodanlarni taxlab olay, shlyapam qolib ketibdi. Voy, o'sha shlyapani birinchi bo'lmasin.